kommentariyani o'qiymiz. Любой bitta mashinani olib $10,000 soting. Qonunda ketdik, barabanimizni aylantiramiz. Xo'p. 1 2 3 4 5 Stop, bu mashina g'alati. Kella yana ikkita aylantiramiz. Boshqa ikkita aylantirsak, bundan yaxshirog'i tushar. 6 va aylan va 7 akalar. Hop, bizga mana shu mashina tushdi. Nomini bilmayman, nomini biladiganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Xo'p, endi buni let's go tuning qilib sotamiz. Hop, akalar, ko'rib turganinglardek mashina sotilmadi. Keyingi shartda sotishmas, boshqa narsa deb beriladi.